gollarga boy o'yin ko'ramiz degan umidimiz. Va albatta halol futbol. Hakamlar guruhiga ham alohida omad tilaymiz. Ilgiz Tantashev tajribali hakam. Patapov, legioner darvozabon Akbar Ismatullayev esa bunyodkorni sardor sifatida maydonga boshlab tushgan tayanch yarim himoyachi. Ilgiz Tantashev uchrashuv Sultan Murodov va Hamidjonov himoya to'rtligi Sherbutayev tayin zonasi biroz Opnikov, Yoqubov, Noska, Olmasaliyev himoyada Ismatullayev tayin zonasi Sergey Arslonov yordamchi murabbiy Sergey Tokov Rafael Balasa Valeriy Karpenko faoliyat olib bormoqda Surxonda. Qanotda to'qnashuv bo'ldi. Anus to'pni egallab oldi. Bu xavfli bo'lishi mumkin. Yaqinlashmoqda Silvanus. Silvanus yiqildi. Hakam esa takroran ko'ramiz. Yelka-yelka kurash. Jasurbek Yaqubov va Silvanusda Surxonning hujumi zarba yo'llandi, xavfli bo'ldi. Ustundan qaytdi. Doston Tursunov to'pni orqaroqda qolib ketdi. Asilbek Jumayev edi bu. Yuqoridagi zarbani takroran tomosha qilib. Zatov Sotnikov qabul qildi va zarbani amalga oshirayapti. Himoyachidan to'p hujumchi. Jasur oldinga intilayapti. Saqlab turibdi. Chap qanot ochiq hudud bor. To'p yetkazib berildi. Yaxshi imkoniyat. Zarba kerak. Zarba yo'llandi. Xavfli chiqdi. Tamirlan Jamoliddinov. Uning hisobida bir gol bor. 4 mag'lubiyat, 2 durang. Lekin Nikov orqaroqqa Vazbek Olmasaliyev jarima maydoniga yaxshi imkoniyat zarba darvozabon qutqarmoqda bu safar. Maydon tashqarisiga chiqarmoqda. Biz hujumni takroran ko'ramiz. Avazbek Olmasaliyevdan pas, keyin Hakimov ham yaxshi o'ynadi. Mana Avazbek Jasur Hakimov, Igor Ivanovich. Bunyodkor jamoasi murabbiylar shtabi anchagina ahil ekanligi ma'lum. Bir-birida bosh murabbiy, yordamchi murabbiy, keyinchalik yarim soat ortda qolyapti. Darvozabon Patapov to'pni mushti bilan urib yubordi. Bunyodkorning hujumi davom etadi. Zarba yo'llash kerak. Zarba yo'llandi. Ko'pchilik o'yinchisi ichkarida ekanligini ko'ryapmiz va mana bunday zarba ham amalga oshirildi. Mana takroran ko'ring. Hakamning yonginasida jamoadoshi uni tushundi. Yana bir faul, yana bir sariq kartochka. Viktor Sotnikov ogohlantirilyapti bu gal. Ketma-ket Bunyodkor jamoasida sariq kartochkalar. Qochib ketayotgan edi. Topni oldinga yetkazib berdi. Jarima maydon ichiga pas. Yaxshi imkoniyat. Zarba. To'p qaytarilmoqda. Yana bir urinish. Uchinchi zarba va gol! Surxon 52-chi daqiqada chiqib oldi. Qaysi ma'noda adolatli, chunki birinchi taymda aynan termizliklarda yaxshiroq imkoniyatlar bo'ldi. Mana takroran ko'ramiz. Hamidjonov to'pni yetkazib bergan, keyin Karimovdan zarba. Amallab qiyinchilik bilan to'pni qaytardi. Suhrob Sultonov ikkinchi zarbada oyoq bilan qaytaryapti. Mana birinchi zarbani qaytargan holat. Ikkinchisida oyoq bilan. Endi uchinchisida nima qilib bersin? Sultonov. Karimov jarima maydoniga kirdi. Zarba. Yana Sultonov to'pni qaytaryapti. Qonning hidini olgan yirtqichlik raqib darvozasiga tashlanmoqda. Karimov. Asilbek Karimov raqibdan to'pni o'g'irlab ketdi. Imkoniyat bor. Zarba. Jasur Yoqubov hozir qutqaryapti. Yana bir urinish. Silvan to'p. Qiyin vaziyatda o'ziga ola biladi. Mana Karimov to'pni raqibdan olib qo'yib, keyin raqiblarni Prinketni aldab zarba yo'lladi. Jasur Yoqubov
xavfni bartaraf etdi. O'z xatosini qaysidir ma'noda to'g'riladi Yoqubov. Vaziyatni takroran tomosha qilishingiz mumkin. Yana bir qo'pollik. İki o'yinchiga, Surxondan bir futbolchiga sariq kartochka ko'rsatilgan. Uchrashuvda hisobni ochgan Asilbek Jumayev 2005-yilda tavallud topgan 18 yoshda sariq kartochkani bekor qilyapti va bu to'g'ridan-to'g'ri qizil kartochkaga aylanmoqda. Asadbek Karimov maydonni rost pastga tushib ketadi. Matullayev ham maydonni tark etyapti. Rasul chap qanot bilan Doniyor Abdumannopov jarima maydoni ichida to'pni ko'tardi. Maydonni tark etyapti. 2005-yilda tavallud topgan mana shuning hujumi zarba noaniq ketmoqda. Taqlashni so'rayapti jamoadoshlaridan Igor Ivanovich. Deyarli 12-13 metr. Doniyor Abdumannopovdan yaxshi pas. Gol 8-inchi turda. Bunyodkor Qizilqum maydoniga boradi. Surxon Olimpik bilan Toshkentda jar stadi. Va final uchtagi Ilgiz Tantashev final uchtagini chalib berdi. 18 yoshli futbolchi Asilbek Jumayevning goli Surxonga murakkab bahsda yetakchilardan biriga qarshi o'yinda g'alaba taqdim qilmoqda. Bunyodkor esa mavsumdagi birinchi mag'lubiyatini shu tariqa qabul qilib oldi. Ha, Asilbek Jumayevning kuni desak bo'ladi. Surxon jamoasi jadvalda yuqorilayapti, ochkolari sonini 11 taga yetkazib, bu borada Nasafga tenglashib olmoqda. Bunyodkor 7-chi turga kelib, mavsumdagi ilk mag'lubiyatini qabul qilib oldi. Ushbu qiziqarli o'yinni Kamina Zuhriddin